Hammaga salom, siz UFC O'zbekiston kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugungi qahramonimiz Thai boks yulduzi Anvar Boynazarov bo'ladi. U 5 yilda 126 ta jang o'tkazib, dunyo rekordini o'rnatgan. Buyuk Buakhao Popramuk o'zidan ko'ra Anvarni kuchliroq deb aytgandi. U dunyoning eng kuchli organizatsiyalari bilan hamkorlikda janglar o'tkazgan. Anvar Boynazarov 1989 yil Samarqand viloyatining Jonboy tumanida tavallud topgan. Bolaligida juda ham sodda yigit bo'lgan. Bolalar bilan ham umuman urushmasdi. 12 yoshligida taekwondo bilan shug'ullana boshlagan. Lekin u taekwondoga unchalik qiziqmas, tez-tez mashg'ulotlarga ham bormasdi. Anvar havaskorlar o'rtasida umuman jang qilmagandi. Hech qanday turnirlarda ham qatnashmagan. Lekin shunday bo'lsa ham 2007 yili Tailandga ketib, mashg'ulotlarni o'sha yerda davom ettirishga qaror qiladi. Sportda hech qanday yutuqlarga erishmagan yigit o'z oldiga uddalab bo'lmas darajadagi maqsadni qo'ygandi. Anvarni bu qaroriga oilasidagilar ham, do'stlari ham qarshi chiqishadi, lekin u qaror qabul qilib bo'lgandi. Qarz olib Tailandga uchib ketadi. Anvarni Tailandda tanishlari yo'q edi. Tailand tilini ham, ingliz tilini ham umuman bilmasdi. Vaholanki, u jahon tillari kollejini yakunlagandi. Tailandga kelgan Anvar hayot bu yerda juda og'ir kechishini anglab yetardi. Yotishga joyi ham yo'q edi. Bekatlarda tunab qolardi. Oradan bir necha kun o'tib, juma namozini o'qishga masjidga bordi. U yerda namozdan keyin bir o'zbek yigitni uchratib qoladi. U yigit imomdan Anvarni masjidda tunab qolishiga ruxsat so'raydi. Imom rozi bo'ladi. Anvar 6 kun mobaynida yotoq izlash bilan birga sport zallarini ham qidiradi. Keyinroq u bu zallarning eng arzonida mashg'ulotlar o'tkaza boshladi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bizdan doim ko'p so'rasizlar, yaxshi kasalliklardan xalos bo'lganmi, bormi? Mana ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Mana shuni kuchda olgandim. Boshimda vaqti yo'qib ketdi, faqat shu qo'limda ozgina qoldi. Bu boshingiz polni yo'qoldi? Boshdagi polni yo'qoldi. Eng yaroq shu ekan. Men ham shu reklamada ko'rdim kelgandim. Ham yurtdoshlarga nima demoqchisiz aka? Men foydalanish fotoqlam uchun mana ikkinchi marta kelyapman. U tilini bilmasdi. Murabbiy nima deyayotganini tushunmasdi. U asosan o'z bilganicha mashg'ulotlar o'tkazardi. Boshqa yigitlarga qarab ulardan o'rganardi. Oradan 4 oy o'tib unga jang taklif qilishadi. Jangdan tushgan pul yarim oylik mashg'ulot xarajatlariga yetar edi. Bu hozirgi 20 dollarga teng edi. Anvar rozi bo'ladi, lekin mag'lubiyatga uchraydi. Anvar raqiblari unchalik kuchli emasligini, yaxshilab mashg'ulotlar o'tkazib ularni yengish mumkinligini tushunib yetadi. Bu Anvarning professional karyerasini boshlanishi edi. Anvar kuniga 2 hal shug'ullanar edi. Avvaliga chiniqmagan Anvarni badani juda ham og'rir edi. Tonglari o'rnidan ham tura olmasdi. Vaqt o'tib, uni badani chiniqa boshlaydi. Uni endi mashg'ulot o'tkazishi ancha osonlashdi. U zal yaqinida bambukdan yasalgan uyni ijaraga oladi. Uy bir xonalik bo'lib, hech qanday qulayligi, mebeli ham yo'q edi. Oradan yarim yil o'tgach, uning puli tugaydi. U Toshkentga qaytishga bilet oladi. Aeroportda o'tirib o'ylab qoladi. Agarda hozir ketsa, hammaga yutqazganini, o'z-o'zini yenga olmagan bo'lar edi. Shuning uchun ham u yana Tailandda qoladi. Ishga qaror qiladi. Ertasi kunidan kuniga 8 soatlab mashg'ulotlar o'tkaza boshlaydi. Uni tug'ma mahorati yo'q edi. Shuning uchun ham raqiblarni yengishi uchun tinimsiz shug'ullanishi kerak edi. U kun bo'yi mashg'ulotlar o'tkazar edi. Jangga chaqirgan har qanday raqib bilan jang qilar edi. Anvarning umuman puli yo'q, O'zbekistonda katta qarzi bor, mashg'ulotlarga ham pul kerak edi. U yana ringga qaytadi va raqiblarini birinchi raunddayoq mag'lubiyatga uchratadi. Jang qilmasdan ko'p shug'ullangani uchun uning badani chiniqqan, jismonan sog'lom edi. Raqibni zarbalarini umuman qilmasdi. Janglarida charchamasdi. Unga pul kerak bo'lgani uchun har hafta janglar o'tkazardi va o'z malakasini oshirib borardi. Oradan 2 yil o'tgach, Anvarni ko'pchilik taniy boshladi. U chempion bo'lganidan keyin Tailandda ham taniladi. Undan keyin unga Tiger Muay Thai klubidan taklif tushadi. Bu klubda Muay Thai hamda UFC yulduzlari shug'ullanishadi. Har bir Muay Thai jangchisi bu klubga qo'shilishni orzu qilardi. Anvarga bepul joy, mashg'ulotlar, oziq-ovqat taklif qilishadi. Eslatib o'taman, eng arzon Tiger Muay Thai klubi mashg'ulot zali 500 dollar turadi. Anvar rozi bo'ladi, negaki u hali ham eski zalga pul to'lardi. Va holanki, Tailandda chempionlar bepul shug'ullanishi kerak. Anvar Phuketga uchib ketadi va mashg'ulotlarga kirishadi. Bu klubga ko'plab menejerlar sportchilarni tanlab olgani kelishardi. Anvarni mashg'ulotlarini ko'rgan menejerlar bitim imzolashni taklif qilishadi. Anvar ko'p bora aldangani uchun taklifni rad etadi. U har qancha bo'lsa ham jang o'tkazishini, lekin doimiy bitim imzolamasligini aytadi. Anvarni promoter ham, menejer ham yo'q edi. Shuning uchun ham
hamma ishlarini o'zi bajarar edi. U bitta jangga yoki bitta turnirga imzo chekadi. 2015-yili Muay Thai afsonasi Buakaf bilan jang qilishni taklif qilishadi. Anvar hech ikkilanmasdan rozi bo'ladi. Jangni sentyabr oyiga belgilashadi, lekin jangga 2 oy qolganda Anvarga Glory'dan taklif tushadi. Glory har qanday kickbokschi orzu qiladigan tashkilot edi. Anvar shartnomani imzolaydi. 2015-yil avgust oyida Las-Vegasda Anvar gruziyalik Gigachikadze bilan jang o'tkazadi. Hakamlar bir ovozdan Anvarni g'olib deb topishadi. Bu jangdan keyin Buakaf Anvar bilan jang qilishdan bosh tortadi. Bir necha oylardan keyin Buakaf bu qarorini shunday izohlaydi. Men hozir yaxshi formada emasman. Mening davrim o'tib bormoqda. Yangi, yosh kuchli sportchilar paydo bo'lishmoqda. Yosh jangchilar birgina zarba bilan jangni tugatib qo'yishi mumkin. Anvar ham ana shunday jangchilardan biri. Men uni Glory'dagi jangini ko'rdim. U haqiqiy sher kabi jang qiladi. Men o'z vaqtida kuchli ekanimni isbotlaganman. Hozir esa bunga o'rin yo'q. Anvarga Buakafni o'rniga o'sha paytlardagi eng kuchli jangchilardan biri Sian Chai raqiblik qildi. U bir necha yillar mobaynida dunyo reytingida birinchi o'rinni egallab turardi. Buakaf esa kuchli o'ntalikda ham yo'q edi. Anvar raqibga hujum qilib burchakka qisishga harakat qilardi. Raqib esa bu hujumlarga chap berib, gohida zarbalar ham berardi. G'alabani Sian Chaiga berishdi. Anvar esa bu jangdan anchagina tajriba hamda ko'p pul oldi. Bu jangdan keyin u dunyo miqyosidagi Grand Prem Ligantda qatnashdi. Bu grantda dunyodagi 64 eng kuchli sportchilar qatnashishgandi. Bu grant yil bo'yi davom etib, final o'yini yanvar oyida bo'ladi. Turnir yakunlangach, bu turnirda Anvar ukrainalik Igor Lyubchenko bilan ro'baro kelishdan qo'rqqanini aytib o'tadi. Negaki u jahon chempioni edi. Uni qanday jang qilishini ko'rganman. Unga qarshi hech qanday qurolim yo'q edi. U mendan ko'ra tezroq, balandroq, aniqroq zarbalar berar edi. Men jangga chiqqanimda hech qanday taktikam yo'q edi. Men unga tinimsiz kuchli zarbalar berib yiqitmoqchi bo'ldim va bu rejam ish berdi. Men uni nokautga uchratdim deb aytgan edi Anvar Boynazarov o'z intervyusida. Bu jangdan keyin u yana Glory'ga qaytadi va Fransiyadagi Grand Prix'da qatnashadi. U 2 soat ichida 2 ta fransuzga qarshi jangga chiqadi. Raqiblardan biri Fabioni chuqur nokautga tushiradi. Ikkinchi raqib Abdullah Izberi bilan juda kuchli olishadi. Hakamlar qaroriga ko'ra Abdullah g'alaba qozonadi va titulga yo'llanmani qo'lga kiritadi. Chempion Pechparomnung esa hamma da'vogarlarni yenggan navbatdagi da'vogar Abdullahni kutardi. Tailandlik jangchi juda kuchli zarba bilan Abdullahni nokautga uchratadi. 2017-yilning 1-dekabr kuni Anvar Boynazarov Nyu-Yorkda amerikalik Kevin Watson bilan to'qnashadi. Bu jang Glory'dagi vaqtinchalik jang edi. Anvar 16 sekundda raqibni nokdaunga uchratadi. Amerikalik jangchi bir zumda o'ziga keladi va oradan 30 soniya o'tib Anvarga juda kuchli zarba beradi. Bu zarba jang taqdirini hal qiladi. Anvar g'alabaga juda yaqin kelganida juda kuchli zarba o'tkazib yuboradi. Endi hammasini boshidan boshlash kerak edi. U fransiyalik Abdullah bilan revansh jangini o'tkazadi. Ikkinchi jang ham Abdullahni vatani Fransiyada bo'lib o'tadi. Anvar jangni hakamlar qarorigacha cho'zmasdan muddatidan oldin yakunlash kerak ekanini tushunardi, lekin Anvar uni nokaut emas, 2 marta nokdaunga uchratadi va g'alaba o'z tarafiga og'dirib oladi. G'alaba Anvarga titul uchun jang o'tkazish imkonini beradi. 2019-yilning 5-iyul kuni Orlando'da Glory 67 turniri bo'lib o'tadi. Bu turnirning eng asosiy jangi Pechpanomrung hamda Anvar o'rtasidagi jang bo'ladi. Yosh tailandlik jangchi Anvarni juda yaxshi tanir, qanday yengish mumkinligini bilardi. U Anvarni o'ziga yaqin keltirmasligi kerak edi va shunday qiladi ham. Janglarni nokaut bilan yakunlaydigan Pechpanomrung himoya taktikasida jang qiladi. Bu taktika unga g'alaba keltiradi. Anvar 3-chi marta ham chempionlik unvoniga erisha olmaydi, lekin u taslim bo'lmasdan o'z ustida ishlashda davom etaveradi. Anvar Tayboks bilan 18 yoshligidan shug'ullana boshlagan. U havaskorlar o'rtasida hech qanday janglar o'tkazmagan bo'lsa ham, ko'p narsalarga erisha olishiga ishonardi. Aslida ham kutilgandan ham ko'proq natijalarga erishdi. U hozir jahon reytingini 5-chi o'rinda turadi. U 2 karra jahon chempioni bo'lgan. Anvar O'zbekistonda juda mashhur. Tailandda ham uni ko'pchilik taniydi. U ko'p pul topib oilasini ta'minlay oldi. Menimcha Anvar degan maqsadlariga erisha oldi. U hozir Tailandda o'z oilasi bilan yashaydi va mashg'ulotlar olib boradi. Oxirgi paytlarda Anvar haqida juda kam xabarlar eshityapmiz. U juda kam janglar o'tkazmoqda. 2 yilda bor yo'g'i 4 ta jang o'tkazdi. Shartnomaga ko'ra Anvar boshqa organizatsiyalarda jang qila olmaydi. Umid qilamizki, u yana chiroyli janglar bilan o'z muxlislari ko'nglini shod qiladi. Biroz avval Tailand ommaviy axborot vositalari Anvar hamda Buakaflar o'rtasidagi jang haqida yoza boshlashdi. Hali bu jang ham bo'lib o'tar. Agarda video yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'ling. O'z fikrlaringiz